Judayam ko'pchilik pochcha bilan nega video olmaysiz deb yozadi. Bilmayman. Video kichiklar kelmaydi, lekin o'zlari primay birlik qiladilar. Shu, biz hozir receptionga qarab chiqib ketyapmiz. Aylanib tashqari tarafga chiqdik. Bu birinchi reseptsionim. Birinchi reseptsiondan chiqdik, mana shunaqa aylantirib olib tashladik. Boradigan joyiga. Hozir restoranga obed qilishga boramiz. Dubayda ham shahar yuridiksizlar. Bu esa ikkinchi reception. Bu yo'lovchilar mendan battar ekan. Another comment.